Ayo do'stlar, ketmak uchun munda keldik. Kelib ketmak ma'nosini bildingizmi? Asli vatan o'ldur, munda musofirsan. Asli vatan o'ldur, munda musofirsan. Savdo uchun kelib savdo qildingizmi? Oqil qullar savdosini qildilar taxt, savdosini qilgan qullar bo'lur nekbaxt. Bozorini qilib bog'lar yuklarini saxt. Tayyor bo'ldingiz, siz ham tayyor bo'ldingizmi? Ba'zi nodon kirdi bozor, oldi do'kon. Hamroh bo'ldi ul nodonga anda shayton. To quruqlik o'ltirdilar shod u xandon. O'shal do'kon dunyo yurur bildingizmi? Savdo qilay desa shayton qo'ymas bilgil. Ay turanga qo'ygil bugun tongla qilg'il. Umring uzoq dam g'animat ishrat qilg'il. Ay turanga ishrat qilib to'ydingizmi? Bu so'z birlan naqd umrin qo'ldin bergoy. Umring bo'ldi bu do'kondan chiqqil degoy. Vo darig'o, vo darig'o deb qo'lim tishlab afsus yegay. Savdo uchun endi afsus yedingizmi? Bu holatda amir karvon kelgay yetib. Yurugil deb asl vatan hukmini aytib. Savdo qilmay muncha o'tding netag yotib. Oziq olmay yo'lda kirib yeldingizmi? Qul Hoji Ahmad savdo qilg'il bozor o'tmay. Qul Hoji Ahmad savdo qilg'il bozor o'tmay. Umring kuni bitmas ajal kuni yetmay. Nogahonda ajal kelib yaqon tutgay. Nogahonda ajal kelib yaqon tutmay. Ajal kelur vaqtin do'stlar bildingizmi? Alloh.